Maktabga yangi koptok kelibdi, pul bering deb menga mana ding ding yosh bachalar sakrab kelasan oldimga. Ding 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 sakrab kelasan yosh bachada. Maktabga yangi koptok kelibdi, pul bering deysan. Yo'q, unda siz mani, man seni anaqa emanmi deb so'kasiz, man anaqa yo'q-ku. Man dadam yo'q-ku. Uni almashtiraman. Uni eski Chingiz yomon sikkanda meni maktabga yangi koptok kelibdi, pul bering deb sakrab kelsam, uni eshitgan men sen dadangmanmi desa bo'ladimi? Yotdim man, o'lib qolganman uni aytishga o'sha payt bak. Maktabga koptokka pul teryapsiz, koptok olaman deysan, pul bering deysan, sakrab sakrab yosh bola sakrab sakrab kelib, yangi koptok kelibdi, pul bering. Yangi koptok kelibdi maktabga. Koptokka pul yig'yapmiz, pul bering. Man shunaqa emassan, dadangmanmi harommi? İsmim, ismim, ismim.